assalomu alaykum assalomu alaykum onamga qasida onamga qasida muallif jurnalist g'olib hasanov suxandon dilbar vosiyeva muhandislar jamshid yoqubov aziz sobirov marhamat tinglang samarqand non hayot muallim u bizga hayotimiz davomida ko'p narsani o'rgatadi onamning qo'lidagi bo'g'imlari shishib og'rib turishi sababli uy ro'zg'or yumushlarida biroz qiynalardi iloji boricha hamma ishni o'zi bajarar ayrimlarinigina majbur bo'lib bizga aytardi singillarim yosh bo'lgani sababli bu ishlar ko'pincha men va ukamning chekiga tushardi shu sababli ham maktabda o'qib yurgan chog'imda haftada bir marta onamga xamir qorib berardim bu ishni maktabga borgunimcha yoki darslardan kelganimdan so'ng darvozani berkitib bajarardim ungacha esa onam unni elakdan o'tkazib tayyorlab turardi xamirni qorib berganimdan so'ng nonlarni onamning o'zi hafsala bilan yasar chiroyli qilib pishirardi keyinchalik singlim ulg'ayib bo'yi qo'li tandirga yetadigan bo'lgach non yopishni ham o'rgandi shuncha qiyinchilik bilan non pishirsada onam bobo va bugv'imlarimga qo'shnilarga non uzatishni kamda qilmasdi har gal non pishirib bo'lgandan keyin birinchi navbatda ikkita issiq nonni bobom otamning otasiga olib borib berishimni tayinlardi hozir qishloqlarda ham bu udum deyarli unut bo'lib ketdi ko'p xonadonlarda tandirda non pishirilmaydi ham hayronman hey, biz bu ibratli an'analarni odatlarni nima hisobiga kimning hisobiga yo'qotyapmiz bir safar maktabdan kelib sumkamni uyda qoldirdimu sinfdoshlarim bilan aylanib kelmoqchi ekanimni aytganimda onam ertalab qaramabman bittagina non qolgan ekan shunga bugun non pishirsak degandim unni tayyorlab qo'yganman xamir qorib bersang bo'ldi keyin boraverasan jo'ralaring bilan dedi bizning avlodda har qanday sharoitida onaning gapini ikki qilish odati yo'q edi sinfdoshlarim darvoza oldida kutib turgani uchun onamning bu gapidan jahlim chiqdi biroz achchiq qilib gapirdim jo'ralarimga ishim chiqib qolganini aytdimu uyda qoldim indamay xamir qorishga tushdim onam o'yindan qolganim uchun yuzimda aks etgan o'zgarishni bilmaslikka olib suv quyib turdi ayni o'ynab yuradigan paytlaringda shu dard sababli sizlarni ham qiynab qo'ydim dedi onam birozdan keyin ko'ziga yosh olib xudo shifo berarda menga ham bu kunlar esdan chiqib ketar xamir qorib bo'lganimdan keyin hech qayerga chiqmadim tandirga alov yoqdim onamga yordam berdim non pishirib bo'lganidan keyin onam ikkita nonni -no olginu bobolaringnikiga eltib ber dedi shu topda qayerdan bu gap tilimga keldi yoki jahlimni shu bilan chiqarib oldimmi bilmadim o'zi ming azobda pishirgan bo'lsak non bermasangiz bobomlar sizdangina qilmas bu gapni bir marta aytding qayta tilingga olma dedi onam jahli chiqib bobong bilan buving otangni ne ne -ni orzu niyatlar bilan katta qilgan o'qitgan qiynalib pishirsam ham ularga non berib yuboraman sen obormasang ana ukang olib boradi ertaga sen uylanib bola chaqali bo'lsang bizga non berishda ham shunaqa o'ylaysanmi to'g'risi onamdan hech qachon bunday ohangda gap eshitmagandim ro'molchaga tugilgan ikkita nonni oldimu uy naridagi hovliga salom berib kirib bobomga nonni tutqazdim onasi qara nevarang bizlarga ilinib issiq non olib kelibdi baraka topsin kelin yana non pishiribdi bular samarqand non pishiradida dedi bobom nonni ro'molchadan yechib olib ushatarkan onam yopgan non qip qizil va chiroyli bo'lgani uchun bobom shahar non yoki samarqand non deb atar va har gal maqtab gapirardi bobomning gaplarini eshitib boya onamga aytgan so'zlarim yodimga tushdi va yuzim qizarib uyga qaytdim nafaqa puli onam qariyb qirq yil xastalik bilan kurashdi oyoq va qo'l bo'g'imlaridagi og'riqlar yildan yilga kuchayib borar harakatlanishi qiyin kechardi shuning uchun muntazam dori ichar har yili kamida bir marta shifoxonada yotib davolanardi o'zining aytishicha shundan keyin og'riqlar biroz kamayar harakatlanishi yengil kechardi shifoxonada ko'p yotgani uchunmi qachon va qanday tartibda davolanishga o'rganib qolgandi avvaldan bir ikki oy oldin rejalashtirardi o'sha paytgacha kuchi yetishini yaxshi bilardi oktyabr yoki noyabrda davolansam qishida ko'p qiynalmayman keyin bahorda dori darmonni uyda olaman balnisada yotmayman derdilar tabib tabib emas dard ko'rgan tabib deganlari shudir balki kasallik surunkali bo'lgani uchun nogironlik guruhiga chiqarishdi onamni lekin buni pochtachi uyimizga nafaqa puli olib kelganda bildi va ko'ngillari og'ridi tolibjon nima bu endi meni nogiron deb davlat pul beradimi deb ko'ziga yosh oldi nimalar deyapsiz opa shuncha payt tamakida ishlaganingiz uchun davlatning yordami bu hech xijolat bo'lmang sizga berish kerakda pensiyani shunday oilalar borki ularga kirib pensiya berib chiqarkanman o'zimning yuragim og'riydi to'rt muchasi sog' qo'l oyog'i butun odam nogironlik hujjati to'g'irlab olgan davlatniku aldabsan a xudodan qo'rqmaysanmi tag'in davralarda hech kimga gap bermaydi ko'cha ko'yda ko'rib qolsa pensiya qachon keladi deb so'raydi dedi tolib aka mayli har kimning o'zi biladida lekin sizdan iltimos tolibjon meni pulimni kechroq olib keling yoki gazeta tarqatgan paytingizda berib keting hamsoyalardan uyalaman dedi onam xijolat bo'lib shundan keyin pochtachi nafaqa pulini hammaga tarqatib bo'lganidan so'ng kechki payt uyga keltirib berar ota onam bilan ancha suhbatlashib keyin ketardi ikki yil oldin tolib aka olamdan o'tganda onam qattiq qayg'urdi uning suhbatlarini esladi va uyda turib haqiga uzoq duo qildi onam boshqalar qatori pensiya yoshiga yetganidan so'nggina bu pulni olishdan xijolat bo'lmas va uni nabiralarining tug'ilgan kunlari to'ylariga sarflardi siz jurnalist g'olib hasanovning onamga qasida asaridan namunalar tingladingiz xayr omon bo'ling